Nima deb shuni o'ynatmang, o'jashmang. Hozir biza Mohira Injiga yuzuk bilan prank atamiz. Mikrofonlarni shu yerda qo'yamiz. Assalomu alaykum. Nechisiz? Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Qarimaz? Bormisiz? Shunday ko'rishmasak, sira ko'risholmayjakmiz. Xizmatlar bilan. Ko'rishib har kun vanaga yur, vanaga yur. O'zingizdan yaxshimisiz? Tinchmi? Uydagilar hammasi yaxshimi? Hormi? Bor bo'ling. Qachon keldingiz? Hozir keldingizmi? Kutmadingizmi? Hozir keldim. Bizga keldim. Narsa aytmadingizmi hali? Yo'q, kelganingizdan keyin aytaman deb turdim. Qarabas. Men urvadim naya. Assalomu alaykum. Alaykum. Ey, men hech narsa yemayman, lekin men dum do'qman. Siz yeysizmi? Desert yeysizmi? Desert atamizmi? Desert aytib qo'yarlar, choy bilan. Limon choy berasiz. Limon choy. Ava, desert bering bir mazasi, o'zingiz bir tanlab. Bo'ldi, bering. Bo'ldi, xo'p. Ikkini beraymi? Birini bering. Bir Ava. yetadi. Birsin. Ava. Keyin tuningda Jalol bilan ko'rishib ishlab turibman deganda aytdi. O'zingiz ham boshına bormang deb siz nechundir tushunmadim men. Ya bu istasa turib ijod etmay qo'ydik вообще. Nishatasiz, chiqaramizmi? Chiqaralaq, endi chalaqak ketdi. Boshi zo'r ketdi. Bir ishni boshlab oxirini yetirmadik. Boshi zo'r Yetirish kerak oxirini. Xudo xohlasa. Ey, durma Jalol, urib ko'ring. Studiya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Jalol? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Omon yuribmisiz? Rahmat, rahmat, shukur, rahmat. Siz yaxshimisizlar? Shukur, rahmat. Kech bonda bezovta etdik. Yo'q, bemalol, o'zi kechdik. Shahzod bilan ko'rishvadik hozir, o'tirvadik, suhbatlashib. Shunga теплый domdamiz. Endi ijodiy suhbat bo'lib turadi, ya'ni qo'shiqni gaplashib o'tirvadik tojikchani. Bir endi chala qoldirvadik, oxirini yetirali deb. Shunga kelolmaysizmi yo ne gap so'z deb so'rayjak edik. O'zi tungi bir ko'rishganda aytdim, kelmadingizlar, bir aytdim, siz ham. Endi bu xizmatlar bilan ne bilan yurib borolmadik. Shahzod ham kunda ishda. Esa o'tamizmi, shatamiz ekan, yo kelasizmi, yo borib eshitib ko'ramizmi? O'zi yozdingizmi axir? Xudo xohlasa, pastga eshitsa tayyor bo'ldi, kelib eshitsa bo'ladi ertaga xudo xohlasa. Ana, ko'rdingizmi? Biza yuraverali banda. Boramiz esa ertaga. Endi alashtiribmiz. Rahmat. Ertaga studiyadasiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Bo'ldi, boramiz esa, rahmat. Xo'p. Xo'p, sog' bo'ling, yaxshi dam oling, xo'p. Ijodlar omad, yaxshi. Esa ertaga borali. Bo'ldi. Ko'rishali, ishdan chiqib boramiz, ichida chiqasiz. 11dan keyin boramiz. Как раз shu vaqtida keladi u. Xudo xohlasa. Mohira o'zi bu yerga chaqirishimdan maqsad boshqa narsa edi. Xo'sh, tinchlikmi? Tinchlik. Qarab berasizmi? Bugunlar sizni. Vau! Ne degan xursand, rahmat. Lekin tug'ilgan kunim erta edi-ku. Rahmat. Настроением dum ko'tarildi. Hozirgi aytjak gapim настроение nechik ta'sir etadi bilmayman xudo, lekin ish qilib sizlar o'ynatmang. Ko'pdan mana ko'nglim bosindi. Shuning uchun Nima deb shuni o'ynatmang, o'jashmang. Rostdan aytibman. Серьезно? Серьезно. Prank. Ey, prank. Prank. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Rahmat. Prank. Siz alashtirmaysiz. Shunday prank bilan yaxshi ishlatmadingiz. Endi hamma gapingiz bo'lsa bu taraf aytasiz Yaxshi bizlar shu. ishlatmadingizlar lekin. Mirshatamiz endi buni. Bu endi maniki, endi bu sizlarga yuzuk yo'q. Ey, buni sog'a endi. Siz endi Albatta. o'ylanasiz. Majbursiz. Ertang to'y. To'y. Kutmadim lekin to'g'risi. Kelaverasiz. Endi bitta palov. To'yga kutamiz hammani. Majbursiz aytdim qo'ylanishga. Mohira ham. Yuzuk maniki, yuzuk yo'q endi. Prank uchun rahmat. Yuzuklar menga kamera o'chgandan keyin ham yuzuklarni barimni aytib qo'ying, tushundingizmi? Keyin Shahzod bilan bizani to'y o'taverasizlar.